Taqsimot asosida Navoiy shahridagi Saxovat dehqon bozori qarshisida xizmat olib borayotgan Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektori Amur Timur G'alabashoh ko'chalari bo'ylab harakatlanib kelayotgan Rossiya Federatsiyasiga tegishli bo'lgan Hyundai Solaris rusumli avtomashina haydovchisining tegishli hujjatlarini tekshirish maqsadida to'xtatgan. Avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarsiz, ya'ni ishonchnomasiz transport vositasini boshqarib kelgan haydovchiga nisbatan inspektor tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 135-moddasi 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtoulov jarima maydoniga joylashtiriladi. 1986-yilda tug'ilgan haydovchi ushbu avtomashinani jarima maydonidan chiqarish uchun xodimga 100 AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora tariqasida taklif qila boshlaydi. Yo'l patrul xizmat xodimi ushbu xatti-harakatlari noqonuniy ekanligi xususida bir necha marotaba tushuntirib ogohlantirishiga qaramay, u o'z fikrida turib olgan. 211-modda bor, 213-modda bor, pora berish. Aytdim-ma, tushdim, men aytmoqchi, sizdan bitta nima yo'q, nima deydi? Xafa gapirmayman, men просто farasqinchilar ko'rdingizmi, ketdim to'g'ri, bo'ldim, yo'qmi? Mazkur holat bo'yicha Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'lim xodimlari tomonidan tezkor tadbir tayinlanib, shu kuni soat 18:30 lar atrofida fuqaro xodimga unga nisbatan chora ko'rmasligini so'rab, jami 7000 Rossiya rublini pora tariqasida taqdim etayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Ishtirok uchun sherga to'lan ekan. Yo'q, to'langan yo'q, shuning cho'g'ilgandan keyin, necha qat bo'lgandan keyin. Hozirda mazkur holat yuzasidan Navoiy viloyati prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.